Assalomu alaykum, Olmaliq shahrliklar. Men mana Olmaliq shahrida tug'ilib o'sganman. Hozirgi paytda 51 yoshdaman. Men mana shu 9 marta operatsiya bo'lib va shu gormonal anaqalar olib, rosa qiynaldim. 7 yildan beri psoriaz kasali bilan qiynalib, bormagan joyim qolmagan edi. Mana yanvar oyida Karol klubga keldim. Mana shu yerda mahsulotlarini, detokslarni olib ichib, mana 2-oy tugayapti. Xudoga shukr, alhamdulillah. Umuman meni psoriazlarim to'kildi. Juda ham xursandman. Bormagan joyim qolmadi, olmagan chenim qolmagan edi. Mana 7 yildirki qiynalib kelgan joyim 2 oyda xalos bo'ldim. Mana hozir davleniyam ko'tarilmayapti, sahrim ko'tarilmayapti. Bu Karol klubning mahsulotisiz yashay olmayapman. Sevib qoldingizmi? Sevib qoldim. Uni nima desam bo'ladi? Ichmasam o'sha kasalga o'xshayveraman. Lekin rosa ham yaxshi anaqa topdim. Ves tushdi. Qancha ves tashladingiz? 7 kilo ves tashladim. Hozirgi kunda. Lekin rosa mazza uyqularim vaqti yo'q edi. Hozir uyqularim rosa yaxshi bo'lib qoldi. Asablarim joyida. Самое главное, psoriazdan xalos bo'lganimga xursandman men. Qancha asab buzarliklari? Mana shu Karol klubdagi qizlarga, Xudo sopaga, Ruhmor opaga, Nargizaga hammasiga katta rahmat. Dunyo turguncha tursin. Meni mana shunday yomon kasaldan xalos qildi. Doktorlarda lekin aytgan bu umrbod shunaqa kasal ketaverasiz degan edi. Faqat lecheniya olib yurasiz degan edi. Yo'q, lekin bu yerda unaqa emas ekan. O'sha psoriazlarim pashti to'kilib bo'ldi mana. Boshlarim hamma joylarimda bor edi. Hozir yo'q o'zi. Qutulsa bo'lar ekan. Qutulsa bo'lar ekan, Xudoga shukr, alhamdulillah. Achiskadan o'tyapsiz. Dars o'tamiz yana. Yana davom ettiraman Xudo xolisa. Vesni tashlash uchun, to'g'rimi? Ves tashlash uchun. Rahmat. Yana ham ixchamlashish uchun. Rahmat.